O'zbekiston va Rossiya bugun strategik sheriklikni rivojlantirish uchun har ikki mamlakatda ham imkoniyatlar ortib boryapti. Muntazamlik kasb etgan oliy darajadagi muloqotlar bunda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Avval xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning taklifiga binoan fashizm ustidan qozonilgan buyuk g'alabaning 75 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirlarda ishtirok etish uchun amaliy tashrif bilan Moskva shahriga tashrif buyurdi. Hozirgi murakkab davr nainki xalqimizni balki hamkor davlatlar o'rtasidagi o'zaro ishonch va munosabatlarni ham sinovdan o'tkazmoqda. Rossiya Federatsiyasi bilan aloqalar pandemiya sharoitiga qaramasdan noan'anaviy yondashuv va yangi mezonlar asosida rivojlantirilyapti. Buning zamirida albatta ikki xalq manfaatlari, do'stona aloqalarni o'zaro foydali loyihalar bilan to'ldirishga bo'lgan astoydil intilish mujassam. O'zbekiston va Rossiya yetakchilarining mavjud vaziyat va imkoniyatlardan kelib chiqqan holda hamkorlikni izchil davom ettirish bo'yicha amalga oshirayotgan siyosati o'zbek va rus xalqini yanada yaqinlashtirishga, azaliy do'stlik rishtalarini mustahkamlashga xizmat qilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning taklifiga binoan bugun amaliy tashrif bilan ushbu mamlakatga yetib bordi. Moskva shahridagi Vnukovo aeroportida davlatimiz rahbarini Rossiya hukumatining rasmiy doira vakillari kutib oldi. Kreml saroyida ikki davlat yetakchilarining muzokaralari bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz rahbarini Rossiya prezidenti Vladimir Putin kutib oldi. Suhbat chog'ida strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Ta'kidlash joizki, shu kunlarda O'zbekiston prezidenti Rossiyaga davlat tashrifi bilan kelishi rejalashtirilayotgan edi. Ammo koronavirus pandemiyasining global miqyosda tarqalishi ushbu rejalarni o'zgartirib yubordi hamda mazkur tadbir boshqa muddatga kechiktirildi. Rossiya prezidenti Shavkat Mirziyoyevni buyuk g'alabaga bag'ishlangan tantanalarda ishtirok etish taklifini qabul qilgani uchun minnatdorlik bildirdi. Vladimir Putin mamlakatimiz qurolli kuchlari vakillari O'zbekiston tarixida ilk bor 24 iyun kuni Qizil maydonda bo'lib o'tadigan paradda ishtirok etishi haqida so'z yuritar ekan. Bu bizning o'ziga xos ittifoqchilik munosabatlarimizning yaqqol namoyishi deya ta'kidladi. Rossiya prezidenti shuningdek O'zbekiston g'alabaga ulkan hissa qo'shganini, yurtdoshlarimiz front ortida fidokorona mehnat qilganini, xalqimiz evakuatsiya qilinganlarga mislsiz bag'ri kenglik ko'rsatganini ta'kidladi. Toshkent shahrida g'alaba bog'i tashkil etilgani alohida qayd etildi. Davlatimiz rahbari o'z navbatida Vladimir Putin va butun Rossiya xalqini ulug' ayyom bilan tabrikladi. Bu bizning umumiy tariximiz, umumiy g'alabamiz deya ta'kidladi Shavkat Mirziyoyev. Toshkentdagi g'alaba bog'ining memorial majmuasi fondini boyitish, shuningdek O'zbekiston xalqining g'alabaga qo'shgan hissasi to'g'risida yanada haqqoniy statistik ma'lumotlarni olish maqsadida arxiv materiallarini taqdim etishga tayyorlik bildirgani uchun Rossiya tomoniga minnatdorlik bildirildi. Prezidentlar keyingi yillarda ikki tomonlama aloqalar jadal rivojlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdilar. Jahon inqirozi oqibatlarining salbiy ta'siriga qaramay, mamlakatlarimiz o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi izchil o'smoqda. Xususan o'tgan yili ushbu ko'rsatkich 610.6 milliard dollarga yetgan. Joriy yilning ilk oylarida o'zaro savdo hajmi qariyb 2 milliard dollarni tashkil etdi. Mamlakatlarimiz yetakchi kompaniyalarining kooperatsiyasi kuchaymoqda. Bugungi kunda 2000 ga yaqin qo'shma korxonalar faoliyat yuritmoqda. Iqtisodiyotning barcha asosiy tarmoqlarini qamrab olgan holda qiymati 12 milliard dollardan ziyod bo'lgan yangi investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda. Umuman Rossiyaning O'zbekiston iqtisodiyotiga kiritgan sarmoyalari hajmi 10 milliard dollardan oshdi. Hamkorlikning yana bir ustuvor yo'nalishi fan va ta'lim sohalaridagi faol almashinuvlar. Keyingi bir necha yilda O'zbekistonda Rossiya yetakchi oliy ta'lim muassasalarining 7 ta filiali tashkil etildi. Ularning umumiy soni 10 taga yetdi. Rossiyaning yana 4 ta universiteti filiallarini ochish rejalashtirilgan. Bunday o'zaro manfaatli va samarali hamkorlikka ko'plab misollar keltirish mumkin. Bu nafaqat savdo, investitsiyalar, transport va ta'lim, balki qishloq xo'jaligi, fan va innovatsiyalar, sog'liqni saqlash, madaniyat, turizm va boshqa muhim yo'nalishlardir.
Davlat rahbarlari O'zbekiston-Rossiya munosabatlarining dolzarb masalalarini batafsil ko'rib chiqdilar. Faol muloqotni davom ettirish hamda hukumat rahbarlari darajasidagi qo'shma komissiya va hukumatlararo komissiya faoliyati doirasida kelishuvlarni amalga oshirish muhimligi qayd etildi. Ikki mamlakat hukumatlariga bo'lajak tashrifga puxta tayyorgarlikni davom ettirish, bunda yangi iqtisodiy dasturlar va ilg'or investitsiya loyihalariga e'tibor qaratish topshirildi. Prezidentlar xalqaro va mintaqaviy kun tartibi yuzasidan ham fikr almashdilar. Bo'lajak oliy darajadagi uchrashuvlar rejasi shu jumladan mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammitlariga tayyorgarlik ko'rish va ularni o'tkazish masalalarini kelishib oldilar. Shu bilan prezident Shavkat Mirziyoyev va prezident Vladimir Putinning uchrashuvi yakuniga yetdi. Ertaga 24-iyun kuni davlatimiz rahbari fashizm ustidan qozonilgan buyuk g'alabaning 75 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirlarda ishtirok etishi rejalashtirilgan.